Assalomu alaykum, Chorvachi Otabek yana qadri baland, qadrli do'st birodar aka ukalarimiz, chorvador aka uka, hoji ona, hoji ota, opa singillarimiz. Mana bugun haftaning shanba, 2 may 2026 sanasida Namangan viloyati Uch tumani Yorqo'rg'on qishlog'idamiz. Yangi partiya bo'zalarimiz kelgan, bir boshdan ko'rsatib, narxlarni tanishtirib o'tamiz. Bo'zalarimizni ko'rishinglar mumkin. Orqa boshlari. Hop. 14 bosh o'zagimiz kelgan yangi partiya, bir boshdan ko'rsatib o'tamizda, narxlarni bilan yoritib beramiz hammasini. Videomizni boshlashdan oldin bitta like tugmasini bosib, do'st birodarlarga jo'natib qo'yamiz videoni. Qayerdan boshlaymiz? Ana Boshlaylik. Mana shu ikkalasidan boshlaymiz, keyin ichkaridagi to'rttani qo'yamiz, kattaroq kattaroq. Mana bu o'zagimizni ko'rishinglar mumkin, orqa boshlarni. Bu qancha ishqibozlarga mana shu oltitasi narxi bir xil, Otabek, bitta, bu Ko'rishinglar mumkin, bitta, mana ikkinchisi, mana uchinchisi, to'rtinchisi, xullas to'rtta, beshta, mana beshta oltinchisi. Va oltinchisi. Ko'rishinglar mumkin, mana o'zlarimiz oyoqlarini ham ko'rsatib o'tamiz hammasini. Mana oldi oyoqlari ingichka emas, mana kalla boshlari hammasini. Buqalar yaxshi, yo'q, Orqa oyoqlarini ham ko'rishinglar mumkin. Mana tushungan odam bilaveradi bu. Mana oyoqlari ham baquvvat baquvvat. Mana kalla boshlari ham unaqa kichkina emas, to'rt burchak, to'rt burchak, hammasini kallalari, Uzun boshlar. tuyoqlari ham kichkina, oyoqlari baquvvat baquvvat ekan. Ko'rishinglar mumkin mana. Bu kalla boshi, buniki oq tumshuq, keyingisiniki. Buni ham oyoqlaridan ko'rsatib o'tamiz. Oyoqlari baquvvat baquvvat mollar ilib boqqanga yetmadi baribir. Orqa boshlardan ko'rishinglar mumkin. Kalla boshlari oltitasini narxi-yu bir boshda shuni yechib, shuni qo'yib yuboramiz. Yeb ichishini ham ko'rib o'taverasizlar mana kalla boshlarni hammasini. Mana shu oltitasi. Nechi puldanmi oltitasi aka? Nechi puldan qo'yamiz? Obunachilarga yengilroq kelishtirib qo'yaylik. Otabek, haligi manimcha kami bor demaya, yaqinroq aytaver. Magazin narxini aytaylik. Xayriga ozmoz yutib beraylik sunnatiga. Oltitasiga bo'lsa 17,5 milliondan berishadi. 17,5 milliondan sunnatiga yutib beramiz. Xayri bor, ozmoz. Mana. Доставка si qayergacha qilib bera olamiz? Vodiy bo'ylab. Bu 1.15 plyus hammasiniki narxi. Piyoda boshlari bir xil. Standart. Mana oltitasiniki 1.15 plyusga olaverasizlar. Mana o'zlaringiz ko'rishinglar mumkin. Orqalari ham to'rt burchak, kichkina emas. Mana yelkalari, orqasi bilan oldi yuzi bir xil, to'rt burchak. 17 500 mingdan xayri bor. Aloqaga chiqsanglar bo'ldi. Sunnatiga o'tib beriladi, kami bor. Hop, to'rttasini bitta qo'yamiz yo ikkita, mana ikkalasini yakka qo'yaylik mana. Ko'chatni ko'rishinglar mumkin, mana orqa boshlari mana. Buqa boqaman deydigan akalarimizga ekanda, mana orqasini qarani bu. Sal puli qimmatroq, lekin sifatiga yarasha. Oyoqlarini ko'rishinglar mumkin. Mana ulusiniki istagan tuyoq. Mana kalla boshlarini ko'rishinglar mumkin. Sementanga gibrid shekilligami yo sementanmi? Greenford. Greenfordmi bu? Greenford ekan. Mana keyingi o'zagimiz. Begavot o'zagi. Begavot ekan, mesni. Buni ham chiroyli, orqa bosh bir xil kelishgan bo'lsa. Bu Yo'lida ikkalasi qilib. Omala sifatiga yarasha jicha puli bor omala. 19 million 500 mingdan kami bor. 19 million 500 mingdan xayri bor, o'tib beriladi. Доставка si bor vodiy bo'ylab. 1.15 kelishaveradi bu ha. Ha. 1.15 chiqadi bu bo'ylari. 1.15 kelaverasizlar. Bir juft puli yaxshi, puli yengilda, yosh yosh o'zagi. Kelishgan. Buni hoji ona, hoji otalar pisada yig'ib deysa, juda ikkita qulay, puli yengil variantidan bor. Ikkalasini ko'rishinglar mumkin, orqa boshlari. 1.10 chiqadi gavdasi. 1.10 ga olishaveradi. 1.10 ga olaverasizlar mana gavda boshlar Oq mana. ikkalasi. Mana ikkalasini ham kallalarini ko'rishinglar mumkin. Oq tumshuq, mana oq quloq variantidan. Gavdasini bir o'ngga olaverasizlar, mana orqa boshlarida ko'rishinglar mumkin mo'zalarimizni. Mana oyoqlari, oldi oyoqlari. Nech pul qo'yamiz buni? Narxini cho'zmali 15,5 milliondan berishadi jupiga. Kami bor. 15 million 500 mingdan xayri bor uyutib beramiz. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor o'zalarimizni. Hop, axtaga ichkaridagi to'rttasi kattaroq, a? Bular ham sifatli, yaxshi bo'lib Bu ichkarida to'rtta yeb ichib turgan joyidan mana ko'rishinglar mumkin, kavish qaytarib turgan. Silosga aralashtirib beramiz. Mana o'zalarimiz orqa boshlarini ko'rishinglar mumkin. To'rt burchak variantidan mana oyoqlari ham ingichka emas, baquvvat. Ingichka tuyoqdan emas. Mana ikkalasi. Hop, buni ko'rishinglar mumkin. Mana bunisi uchinchisi mana. Kallalarni qarang buni. Juda go'zal. Buni Oyoqlarini qarang, istagan tuyoq oyoqlari. Mana bunisi ham Otabek. Mana keyingisini kallalarini ko'rishinglar mumkin mana. O'zagimiz Xudo xohlasa aybi nuqsoni yo'q, yeb ichib turgan jihatidan. Bo'lari to'rttasini 1.20 plusga ketaveradi. Yo'q, 1.20 minus bular. 1.20 chunki mana ular bular mana ularni o'lchaganman-da, 1.20 plusda bular. Bu plusga 1.18 shunaqada buni bu o'zagimizni. Bular 1.18 1.17. Buniki ham shunaqa 1.17 1.18. Chunki uni o'lchaganman 1.20 ikkalasi. Hop. Sifati ham yaxshi, yaxshi go'zallar. Boqqani tayyor variantidan-da bu. Yem bersa bo'laveradi, yemlasa. Ikkita mana uchtasi. Uchtasiga bo'lsa 19,5 milliondan berishadi. To'rttasini qilaylik, u yakka bittani ajratmasdan. Yengilroq. Hop, to'rttasini ko'rishinglar mumkin. 19 million 500 mingdan xayri bor. Sunnatiga o'tib beriladi. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Mana keyingisi, mana to'rtinchisi 1.18 ga olaverasizlar gavdasini buni. Boqqani tayyor omma. Yem bersa ko'taraveradi, yeydi. Nech pul qilib beramiz buni? 18,5 million berishadi. 18 million 500 ming so'm sunnatiga o'tib beriladi. Kami bor. Yeb ichishiga garantiyasi bor. Doktor puxturlaringlar bilan ko'rib olaverasizlar bo'zalarimizni. Ishonchli. Hop, 14 bosh bo'zagimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Adres Namangan viloyati Uch tumani Yorqo'rg'on qishlog'ida turibdi. Telefon nomerlar 93lik 102 63 63 raqamiga aloqaga chiqsanglar bo'ldi. 24/7 aloqadamiz. Video yoqqan bo'lsa bitta like tugmasini bosib, do'st birodarlarga jo'natib qo'yamiz videoni.